Do'stlar, telefonlarimiz suv tekin olib ketdi mana ko'rib turganlaringizdek. Akalar, bugun biz telefonlarni sinovdan o'tkazamiz. Qani qaysi telefon suv ichida ishlaydi? Mana 5 ta telefonni tashladik. Samsung Redmi 14 Pro, Samsung 55, 56, 35 hammasini mana bugun cho'miltiramiz, ko'rib turganlaringiz telefonlarimizni. Qani qaysi biri ishlaydi? Bo'ldi, to'xtating. Ko'rib 10 litr suv turganlaringda ketdi. mana hammasini cho'miltiramiz. Ishlasa klientlarga sotamiz. Ishlamasa mana hammasi yangi telefonlar ko'rib turganlaring. Opalar, bizni qo'limiz qo'l, suvda qo'li qo'l telefon bilan ishlamaydi mana. Da. Qo'lim qo'l. Tog'a, sizni qo'lingiz quruq, ishlating. Qani? Bu Samsung A36. Ishlayaptimi? Законно. Kameralari ham четкий. Tashlang suvga, boshqasini oling tog'a. Men o'zim olib beraman. Puli mana. Mana kamera suv ichida ham ishlab turibdi. Tashlang unisini ham. Oling endi hammasini mana. Do'stlar, ko'rdingizlar, hamma telefonlarimiz suvda ishlaydi. Ba'zi bir telefonlarimiz suvda ishlaydi. Hammasi emas. Bu Samsung A55, A36, A56, 26larimiz ham suvda ishlaydi. Redmi smartfonlarimizdan Poco X7 Pro, Redmi Note 14 Pro Pluslarimiz. Do'stlar, kimga narxi qiziq bo'lsa, kommentariyaga narx deb yozingizlar, hamma telefonlarning narxini yuborib qo'yamiz. Обязательно narx deb yozsangizlar, hamma telefon narxlarini yuborib qo'yamiz. Akalar, opalar, qaranglar, qaysi telefonlar suvda ishlayapti? Mana hammasi deyarli suv ichida mana ishlayapti mana, suv ichida bari mana. Yoqib yoqib qo'yamiz. Ko'rib turganlaringdek biz bugun telefonlarni hammasini suv ichida sinovdan o'tkazdik. Ko'rib turganlaringdek suv ichida hammasi. Mana shu telefonlarimizni qo'rqmasdan Big Mobile magazindan kelib bemalol ola olasizlar. Adreslarimiz metro Marinoni 5-vohididan chiqsalaring. Qaranglar mana, 1 minutlik yo'l. Nima deysiz, Ramazon? Nima deyman, do'stlar, hammalaringizni kutib qolamiz. Sizlar Rossiyadagi eng arzon telefon magazinini kuzatib boryapsizlar, Bek Mobile'ni. Akalar, opalar, mana shu Instagram kanaliga kirib подписаться qilib qo'ysalaring, har kuni yangi-yangi videolarni o'zlari chiqarib boraveradi, ko'rib boraverasizlar. Telefon narxi qancha, nima, qaysi bir narxi qancha, hammasi bor. Akalar, biz telefonlarni cho'miltirishdan qutqaramiz. Qutqarib qoldik. Mana shu profilga o'tib подписаться qilib qo'ysalaring, Instagramda har kuni har xil narxlarni, biletlar narxi qancha, telefon narxi qancha, hammasini ko'rsatib borishadi. Big Mobile Instagram kanaliga подписаться qilib qo'yinglar. Kommentariyaga o'tib narx deb yozsangizlar, сразу hamma telefon narxlarini yuborib qo'yamiz. Akalar, Do'stlar, opalar. hammalaringizni kutib qolamiz. Qaranglar mana, telefon ishlamaydi suv ichida deb o'ylamanglar mana. Ko'ryapsizlar? Suvga tashlaymiz mana. Mana suv ichida ishlab turibdi. Ko'ryapsizlarmi mana? Mana. Mana. Bir. Qaranglar mana. Ikki. Mana. Hammasi ishlayapti mana Mana. endi. Akalar, opalar, telefonlar narxi qiziq bo'lsa, bemalol kommentariyaga narx deb yozsalaring, hammasini narxini sizlarga jo'natib beramiz. Instagram kanalimiz Big Mobile uz. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.